Hammaga salom bolalar. Bugun Minecraft kanalimizda dacha seriyasini davom ettiramiz. Dachamizda o'sha basseyn qurishga kelgandik, basseynni qurib bo'lgandik. Va endi davomini qurishni boshlaymiz. Uylar quramiz. Keyin asta-asta qishloqlarni ham spawn qilishni boshlaymiz. Hozircha hali uy qurganimiz yo'q qishloqlarga. Okey, hozir maydaroq qursam yaxshimikin? Valla maydaroq qurganim yaxshi. Hozir bu basseyn, bu qishloqlarda basseyni. Yana bir qavat keltiraylik. Voy, buzib qo'ydim. Voy, buzib qo'ydim. Menga yer kerak endi. 4. Okey. Okey. Hozir mana shu basseynni nima ham buzib qo'yibman. Basseynni kengaytirib yubordim endi. Hozir qishloqlarga mayda uy ham yetar a. Qishloqcha uy quramanmi? Haligi bir stilli uylari bor-ku. Bunaqa uylarni lekin qurishga ozgina qurbim yetmaydi. Zina qurish kerak. Qanaqa chiqib qoladi buni o'zi. Qishloqlarimiz bizni. Okey. Stupid bo'lib qoldim. Nima qilmoqchi edim? Uy qurmoqchi edik. Turqim qursin. Birinchi uylar qurib olaylik. Niyatda birinchi nechta blok ketardi qishloqlarda kamida bitta uyga? Kim bilar? Uncha katta bo'lmasdi uylari. Turburjayroq bo'lardi. Shunaqamidi? Где-то mashinchalik bo'lardi. Sig'armikan shuncha uyga? Okey. 1, 2, 3. Okey. Mashincha yetsa kerak. O pastmi etaji? Kim aniq bir qishloqlar uyini aniq bilan komment yozsangiz, shunga yarasha men ham aniq bilib qurardim deb. Okey. Darrov tungirdim. Men uxlayim kelmayapti. Mana uxlaymiz. Yotoqxona. Qanaqa rang? Davay. Neger rang. Осуждаю, qanaqa neger rang. Black bed. Tutib qo'yaylik endi. Aytib bo'lmaydi. Xotinlar bo'lishi mumkin-da. Aytib bo'lmaydi. Birga otkilarga kelib qolishi mumkin-da. Avvalda endi bitta etaj qo'shamiz. Bitta qavat qo'shamiz. Yetsa kerak, endi yashay biladi. Uncha katta naqa qurgim yo'q. Hali o'rasham kerak.
O'zimni kanalimga Granny qo'yaman. Ko'rdinglar. Xo'sh, mana bu yerda eshik bor ekan. Eshik. Nima, loxsga eshik qo'yapman. Mana bu eshik qo'yish kerak. Hamma shu eshik kreativda. Yana bilmadim. O'zimga qolsa shu eshikdan foydalanardim. Tak, birinchi uy tayyor. Ay. Qatdan yopamiz. Necha santimetr yopamiz endi. Qishloqlar qochib ketmasin-da bu. O'tlab ketishni yaxshi ko'rishadi. Mana. Yopib o'tiramizmi? Anqalarigacha olib borib. Genius. Mashtu buni og'irroqda o'raganim yaxshi, bolalar. Da ikkinchi uyni qurishni boshlaymiz. Eshak. Yaxshicha yo'qol, o'ldirib qo'yaman. Yo'qmayapti. Ikkita, 6ta qilibman. Eshak gap tushunmayapsanmi, eshak? Bu eshakligini bilaman, lekin ortiqcha eshaklik bormi? Okey. Uylar huzur bitirib olaylik. Bitta uy bitirishga ulgurmanmi? Uchib qolmasmikin? Tez-tezda qurishni boshlashim kerak. Uyni ichini keyin bezatamiz. Uylar bezatishni keyingi qismga qoldiraymi yoki конечно keyingi qismga qoldiraman. Tak, mana endi teng bo'ldi. Nechta uy quray, yana yozinglar, nechta uy quray. Shuncha uy quring desalarmi, quraveraman shuncha uy. Aka, mana shuncha uy quring desalarmi, qurib beraveraman. Okey. Okey. Qamatib qo'yaylik. Qo'ya qol tez. Qurib tashlashimiz kerak. Avtomat korobka. Voy. Cho'ta video ishda. Bola hozir o'chib qoladi video. Kanalga like bosib, obuna bo'linglar. Telefon o'zi qotishni boshlayapti. Ko'rishguncha. Keyingi qismlargacha.